Tarchib ketyapti, mana qarang. Tozalab ko'rsatib beramiz. Yengidek qilib qo'yar ekan. Endilikda uyingizdagi yumshoq mebel, kreslo, gilamlaringiz dog' bo'lib qolsa, ovur bo'lib ximchiskaga olib borib o'tirishingiz shart emas. Moishi plisosimiz Inksini brend hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin. Sovuq suv bilan tozalash rejimi, bu yerda issiq suv bilan tozalash rejimi, bug' bilan tozalash rejimi, bunisi kuchli bug' bilan tozalash rejimi. Ko'rayotganlaringizda plisosimizning yonida shunaqa musor yig'adigan idishlar joylashgan. Bu yoq tarafida ko'rishingiz mumkin, suv soladigan idishi, bunga bemalol ximiya aralashtirib ham tozalasangiz bo'ladi. To'rt xil rejimini hozir shotka yordamida ham ko'rsatib beraman. Moishi plisosimiz yordamida bemalol eski dog' bo'ladimi, yangi dog' bo'ladimi, turgan joyida tozalasangiz bo'ladi. Hozir ishlatib sizga ko'rsatib beraman. Ko'rishingiz mumkin, o'zida kuchli bosim bilan so'rayapti. Bitta knopkani bosasizlar, o'zi par chiqarib beradi okalar. Xuddi shu ko'rinishda plisosimiz so'rayapti, bor kuchi bilan ko'ryapsizlar. Boyagi dog'imiz top-toza bo'ldi mana. E'tibor berishingiz mumkin. Bu pilisosimizda nafaqat uydagi yumshoq mebellarni, undan tashqari avtomobilning sidinasi, tom qismi, pollarni ham bemalol ximchiska qilsangiz bo'ladi. Hattoki nasatkasini alishtirib, oynalarni ham maza qilib yuvsangiz bo'lar ekanda. Ko'ryapsiz, oynani artadigan dvorniklar bor. Bu yerdan suv chiqib beradi. Hozirlar bilan oynani artamiz. Erkaklarga ham, ayollarga ham birday yoqadigan bu pilisosimizning narxi 2.400.000 so'm. Undan tashqari boshqa assortimentdagi pilisoslarimiz ham bor. Murojaat uchun nomer qoldirib qo'yaman. 12 ta viloyatga ham BTS orqali dastavka qilib bera olamiz.